Va'da qilingan Gidrivmi плюс распаковка чек. Qani, ketdik, ko'ramiz. Sizlar bilan birgalikda tanlagan xuddi fasonli shunaqa ko'ylagimni tezgina tikib oldim, shunaqa капюшонка lari bilan kengina, qulay qilib tikib oldim. Hozir tezda ro'molimizni ham almashtiramiz. Kecha shunaqa ikkitalik ro'mol sotib oluvdim. Ichida shapkasi va ustida tayyor sharfi bor. Mana, shapkasini tezgina kiyib oldim va ustidan sharfini o'zinglar xohlaganday qilib tashlab olishinglar mumkin. Mana, turishini qaranglar. Xuddi shu ko'ylagim bilan kiyish uchun Yandex Marketdan atiga 78 ming so'mga shunaqa ugi заказ qildim. Originali bilan birga bir ishlangan, ichlari issiqqina, mexli qilib, подушка lari ham ezilib ketmaydigan materialdan foydalanilgan ekan. Ekranda ko'rsatilgan promokod bilan siz ham 50 ming so'm chegirma bilan заказ qilishingiz mumkin. Лук imizni 1 dan 10 gacha baholang va bizga obuna bo'ling. Yangi yilgacha 10 ka bo'lishimiz kerak.